Ma'lumki, fuqarolarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish adliya idoralarining asosiy vazifalaridan sanaladi. Bu boradagi o'rganishlar shuni ko'rsatmoqdaki, aholi tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarning tub ildiziga ta'sir o'tkazibgina muammolarni hal etish mumkin. Shu nuqtai nazardan murojaatlarning tahlili sohadagi kamchiliklarni yuzaga chiqaruvchi asosiy omil desak adashmaymiz. Birgina adliya idoralariga kelib tushayotgan murojaatlar tahlili haqiqiy manzarani to'liq ochib bera olmasligi mumkin. Shu bois Surxondaryo viloyat adliya boshqarmasi boshqa mas'ul tashkilotlar, jumladan prezident xalq qabulxonasi bilan tasdiqlangan alohida hamkorlik rejasiga asosan ish olib bormoqda. Viloyatga kelib tushgan murojaatlar tahlili shuni ko'rsatdiki, ayrim sohalarda tizimli muammolar bor. Masalan, viloyatimiz prezident xalq qabulxonasiga 5000 dan ortiq murojaatlar aynan maishiy masala gaz baloni masalasida. Vazirlar mahkamasini gaz balonlarini yetkazib berish bo'yicha alohida tartibi tasdiqlangan. Unga ko'ra bitta iste'molchiga bitta gaz balon berish nazarda tutiladi. Lekin bizda bilamizki, ayrim oilalar ikkita, uchta xo'jaliklar aynan xo'jalik yuritib, bitta ro'zg'or bo'lmasa, ro'zg'ori ham alohida bo'lgan oilalar bor. Endi ularda aynan shu Vazirlar Mahkamasi qarorida bitta iste'molchiga bitta deganligi uchun bu qaysidir ma'noda to'siq bo'lib qoladi. Biz mana shu tahlillar natijasida tartibga o'zgartirish kiritish bo'yicha tegishli taklifimizni kiritdik. Bundan tashqari, o'zimizga mana kelib tushgan murojaatlar tahlili ta'lim sohasida, ayniqsa o'qituvchilar ish haqi da ushlab qolish, majburiy obunalar holati juda ko'p shu holatlar bo'lganligi sababli tizimga qaysidir ma'noda ta'sir qilish maqsadida aynan ish haqi hisoblash va tarqatishga mas'ul bo'lgan xalq ta'limi tizimidagi buxgalterlar, kassirlar ishtirokida moliya boshqarmasidan tegishli mutaxassislarni jalb qilgan holda ular bilan alohida o'quv seminari o'tkazdik. Nima uchun bu? Aynan shu tizimda murojaatlar, ya'ni ish haqida noto'g'ri ushladi, roziligimsiz obunaga o'tkazdi degan murojaatlarni kelgusida bo'lmasligi uchun qilingan asosiy maqsadimiz bo'ldi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari shiddat bilan rivojlanib borayotgan bugungi davrda aholi ma'lumotlarining asosiy qismini ijtimoiy tarmoqlar orqali qabul qilmoqda. Bu esa o'z o'rnida ijtimoiy tarmoq faollari va blogerlarning huquqiy savodxonligini oshirishni talab etadi. Viloyat adliya boshqarmasi ayni maqsadda Surxondaryo viloyat axborot va ommaviy kommunikatsiyalar boshqarmasi bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Aholi muammosi bilan ishlashda ayrim ijtimoiy faol fuqarolarning ham yordamidan foydalanishni alohida o'zimizga maqsad qildik. Shu bilan bir vaqtda ijtimoiy tarmoq faollarini ham huquqiy ongini oshirib borishni alohida maqsad qildikda. Bu bo'yicha axborot kommunikatsiya boshqarmasi bilan hamkorlikda alohida memorandum loyihasini tayyorlab, hozirda aynan blogerlar, ijtimoiy tarmoq faollari, mustaqil jurnalistlar ishtirokida dastlabki muhokamasini o'tkazdik. Asosiy bu yerda maqsad aholi muammosi, murojaatlarni ulardan olingan murojaat tezkorlik bilan hal qilish bo'lsa, ikkinchi masala aynan faol fuqarolarning huquqiy bilim va ko'nik bilan tizimli ravishda oshirib borish. Biz mana hamkorlik memorandumiga Xalq deputatlari kengashi huzuridagi ijtimoiy sheriklik bo'yicha jamoat komissiyasini ham qo'shdik. Bu nima uchun? Bu jamoat komissiyasi ertada aynan shularni huquqiy ongini oshirib borishni adliya idoralari birinchi bosqichda qilib bersa, keyin buni sekin-sekinlik bilan nodavlat tashkilotlariga aynan ajratiladigan alohida grantlar asosida ularga o'tkazishni reja qildikda, ijtimoiy sheriklik komissiyasiga ham bu taklifni kiritib, faol fuqarolarning huquqiy ongini oshirish bo'yicha alohida grant mavzusi e'lon qilishga aynan bunga ijtimoiy sheriklik komissiyasi ham o'zining xayrxohligini bildirdi. 2021 yil davomida viloyat adliya boshqarmasi inson huquq himoya qilish bo'limi hamda tuman shahar adliya bo'limlarining inson huquq himoya qilish sohasida jami 3740 ta murojaatlar kelib tushgan. Jami ko'rib chiqilgan 3414 ta murojaatlarning 2168 tasi qanoatlantirilgan. Shundan bevosita boshqarmaning inson huquq himoya qilish bo'limi tomonidan hal etilgan 958 ta murojaatlarning 526 tasi qanoatlantirilgan bo'lsa, 432 tasiga huquqiy tushuntirishlar berilgan. Shuningdek, tuman shahar adliya bo'limlari tomonidan 2456 ta murojaatlar ko'rib chiqilish natijasida 1642 ta murojaatlar qanoatlantirilgan hamda 808 ta murojaatlarga huquqiy tushuntirishlar berilgan. Darhaqiqat, xalq bilan muloqot qilish, ularni qiynayotgan muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish hamda bu borada sohaga yangi mexanizmlarni joriy qilish bugungi kunda har bir davlat organining o'z oldiga qo'ygan asosiy maqsadlaridan biridir. Surxondaryo viloyat adliya boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari ham fuqarolarni o'ylantirayotgan joylarda soha bilan bog'liq yechimini kutayotgan masalalarni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha jiddiy yondashuvlarni amalga oshirmoqda. Sherobod tuman adliya bo'limi tomonidan ham jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini ko'rib chiqish va shu orqali yuzaga kelgan muammolarni hal etish maqsadida o'tgan 2021 yil davomida samarali ishlar amalga oshirildi.
2021 yılda Sherobod tuman adliya bo'limi tomonidan jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini o'rganish jarayonida 348 ta murojaat kelib tushgan. Ulardan aksariyati sayyor qabullar davomida kelib tushgan. Shulardan 235 tasi qanoatlantirilgan, hal qilingan murojaatlar, 113 tasiga huquqiy tushuntirish berilgan. Bundan tashqari bo'lim tomonidan 90 dan ortiq da'vo arzalari sudga kiritilgan. Bulardan 50 dan ortiqi hozircha hal bo'lib turibdi. Qolganlari jarayonda ketmoqda. Ishga joylashish masalasida moddiy yordam puli tayinlanish, bolalar nafaqasi tayinlanishda, sudga da'vo arza kiritishda kompensatsiya masalalari bo'yicha ko'plab fuqarolar murojaat qilmoqda. Mana shulardan kompensatsiya undirish bo'yicha sudga da'vo arza kiritib, doimiy ravishda yutib kelyapmiz. Fuqarolar minnatdor. Moddiy yordam masalasida ham mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi bilan hamkorlikda ishlarni olib boryapmiz. Bu masalalar bo'yicha ham ijobiy hal qilinyapti murojaatlar. Bundan tashqari bo'lim tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi organlar ishtirokida sayyor qabullar, respublikamizda qabul qilinayotgan yangi qonun hujjatlarini aholiga yetkazish bo'yicha davra suhbatlari, o'quv seminarlari o'tkazib kelinmoqda. Har bir adliya organi xodimi ish jarayonida fuqarolar adliya idoralari faoliyatidan rozi bo'lishi kerak degan tamoyilga qat'iy amal qilgan holda xalqqa yanada yaqin bo'lishga harakat qilyapti. Soha fidoilari aholidan tushgan har bitta murojaatni ijobiy hal etish uchun bor kuch imkoniyatlarini safarbar etmoqdalar. Do'konlarim kompensatsiya pullarini o'ndirib berish uchun bormagan tashkilotim qolmadi. Adliya bo'limiga kelib murojaat qildim. Murojaatimni bular juda ham iliq kutib olishdi. Yordam qilamiz deyishdi. Hujjatlarni o'rgandi, hammasini o'rganib, meni ishimni hal qilib berdi ular. Bizlarga o'xshagan o'zining haqqini bilmagan fuqarolarda shu tarafini olib, shular haqqini kuchga kiritib, mana shuni yutib berdi, mana shuni o'zi katta gap. Bizga oddiy fuqarolar uchun. Mana shuning uchun men prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman hamda adliya bo'limlaridagi yigitlarga minnatdorchilikni bildiraman. Men bilan birgalikda juda ko'p kishi keldi. Hammasini hal bo'ldi. Kompensatsiya pullarini o'ndirib oldim. Juda xursandman. Sherobod tumanining Buyuk Ipak yo'li mahallasida yashovchi Xanifa Quvvataliyeva ham buzilgan do'koni uchun kompensatsiya undirish masalasida 3 yildan buyon ko'pgina tashkilotlar eshigini qoqdi. Ammo ulardan biror ijobiy natija bo'lmagach, tuman adliya bo'limidan najot topdi. Kompensatsiya pulini undirish bo'yicha murojaat qildim. Hujjatlarimni taqdim etdim. Bular hujjatlarimni o'rganib chiqib, boshqa joylarga murojaat qilib ololmadim. Mana adliya bo'limi hal qilib berdi shunda. Bularga rahmat. Bular menga mana katta yordam berdi. E'tiborlisi, adliya organlari tomonidan joylardagi tuman hokimining xotin-qizlar ishlari bo'yicha maslahatchilari bilan ham doimiy hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Bu borada aniq reja ishlab chiqilgan bo'lib, tuzilgan ishchi guruhi hamda jamoatchilik kengashi a'zolari xotin-qizlar tomonidan yo'llangan murojaatlarni adliya organlari bilan birgalikda qisqa fursatlarda hal etishmoqda. Adliya bo'limi xodimlari bilan sayyor qabullar qilib, ayollarni, xotin-qizlarni muammolarini o'rganib, ularni yechimini topib kelmoqdamiz. Hozirgi kunda 200 dan ortiq murojaatlarni o'rganib, shularning 190 nafarining murojaatlari ijobiy hal etilgan. Bunda bolalar nafaqa puli, moddiy yordamlar, keyin pasport olishga amaliy yordam so'ragan, keyin uy joylarini, kadastr hujjatlarini qilish uchun adliya bo'limlariga murojaat qilganlar. Hozirgi kunda ham adliya bo'limi bilan birgalikda ishlab kelmoqdamiz. Undan tashqari temir daftarga turadigan ayollarimizni ham o'rganib chiqib, o'sha xotin-qizlarimiz murojaatlari bilan ishlab kelmoqdamiz. Hozirda adliya bo'limi tomonidan ayollarimizga, xotin-qizlarimizga huquqiy taraflama ko'pgina yordamlar berilyapti. Ular tushunmagan qonun hujjatlarini tushuntirib borib, savol-javoblar bo'lib, amaliy yordamlar ko'rsatilib borilmoqda. Adliya bo'limi xodimi yordamlari bilan ochilgan Telegram botda bizni mahalla fuqaro yig'inlarimiz raislari, xotin-qizlar o'rinbosarlari ham ulangan. Ular ham o'sha huquqiy yordamlarni olib, hozirda adliya bo'limi xodimlari bilan birgalikda hamkorlik ishlarini olib boryapmiz. Hududdagi Galaguzar mahallasida yashovchi fuqaro Jumagul Ortiqovaning turmush o'rtog'i ko'p yillardan buyon surunkali kasallikdan aziyat chekib keladi. 2 nafar farzandidan birining bolalikdan nogironligi bor. Ushbu fuqaroning tuman adliya bo'limiga bolalar pulini olish maqsadida amaliy yordam so'rab qilgan murojaati ijobiy hal etilib, o'zi esa doimiy ish bilan ta'minlandi.
Adliya bo'limiga murojaat qilgandim. 14 yoshim bolalarimga bolalar puli chiqarishga rahmat. Bolalar pulini chiqarib berishdi. Ayollar daftariga turardim. Mana rahmat. Ayollar daftaridan ishga kirdim. 8-chi musiqa maktabiga doimiy ishlab kelyapman. Menga barcha yordam qilganlarga rahmat. İnsan qadrini ulug'lash yurtimizda yashayotgan har bir fuqaroning huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini ta'minlash demakdir. Bu borada jamiyatimiz asosi bo'lgan mahalla hal qiluvchi o'rin tutadi. Ayni jihatlar e'tiborga olingani holda Surxondaryo viloyat adliya boshqarmasi tomonidan mahallalarda sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Jarqo'rg'on tumanidagi 5 buloq mahallasida o'tkazilgan ochiq muloqot davomida hudud ahlini qiynayotgan muammolarga yechim izlandi. Sanobar Tojiyevaning qo'lida guldek hunari bor, lekin ko'pdan buyon ishsizlik muammosi uni qiynab kelayotgan edi. Sayyor qabulda viloyat adliya boshqarmasi boshlig'iga ayni masalada murojaat qilgan bu tikuvchi ayol yaqinda mazkur mahallada foydalanishga topshirilishi kutilayotgan tekstil korxonasiga ishga qabul qilinadigan bo'ldi. Jarqo'rg'on tumani 5 buloq mahallasida istiqomat qilaman. 4 nafar farzandim bor. Mahallamizda sayyor qabul da qatnashib, ish so'rab murojaat qildim. Uyda tikuvchilik hunarim bor, shu bilan shug'ullanib kelaman. Yaqinda mahallamizda tikuvchilik sexi ochilar ekan. Tikuvchilik sexiga ishga qabul qilinadigan bo'ldim. Bunday sayyor qabullar tez-tez bo'lib tursa, shu bizga o'xshagan fuqarolarning muammosi hal bo'ladi. Adliya organlari tomonidan joylarda inson huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini himoya qilish maqsadida olib borilayotgan bu kabi sa'y-harakatlar natijasida ko'plab yurtdoshlarimizni qiynayotgan muammolarga yechim topilishi barobarida fuqarolarning davlatimizga bo'lgan ishonchi yanada yuksalmoqda. Sayyor qabuldan asosiy maqsad fuqarolarga yaqinroq bo'lish, ularning muammolarini o'rganish va ularga murojaatlarda ko'rib chiqilgan natijalari bo'yicha imkon qadar qanoatlantirishga, ya'ni ularning muammolarini hal qilishga qaratilgan. Mana hozir sayyor qabul davomida 15 nafarga yaqin fuqaroning murojaatlari ro'yxatga olindi va mana shu murojaatlar kelgusida boshqarma va bo'lim tomonidan atroflicha o'rganib chiqilib, bevosita qonunchilikda belgilangan tartibda ko'rib, ijobiy yechim qilishga harakat qilamiz. Qonun ustuvorligini ta'minlash va aholining huquqiy manfaatlarini himoya qilish borasida Surxondaryo viloyat adliya boshqarmasi Bandixon tuman bo'limi tomonidan ham e'tiborga molik ishlar amalga oshirilyapti. Jumladan, olis hududlarda tashkil etilayotgan sayyor qabullar orqali fuqarolarga bepul huquqiy maslahatlar berilib, ularni qiynayotgan muammolar hal etilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Surxondaryo viloyat adliya boshqarmasi hamda uning hududiy bo'limlari fuqarolarning murojaatlari bilan ishlash tizimida yangicha yondashuvlar asosida faoliyat yuritmoqda. Bu esa soha xodimlarini xalqqa yanada yaqin qilib, odamlarning dardu tashvishlarini tinglash, ularning haq-huquqlari hamda qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasidagi ishlarda samaradorlikni oshirmoqda.